Xitoy koronavirus bilan yuzma-yuz kelgan birinchi mamlakat bo'ldi. Xitoy qanday qilib mana bunday ahvoldan, mana bu vaziyatgacha erishishning uddasidan chiqdi? Boshida Uxan shahrida sirli pnevmoniya aniqlandi. Virusni birinchi bo'lib yuqtirganlar tirik jonivorlar sotiladigan Uxandagi baliq bozorida ishlaydiganlar yoki bozorga tez-tez tashrif buyuradigan insonlar ekani aniqlandi. Ha, bu yangi koronavirus edi. Bu Xitoy yangi yili arafasidagi kunlar bo'lib, millionlab insonlar yo'lga chiqishgan edi. Shifokorlar mamlakat bo'ylab tobora ko'p sondagi yangi virus yuqish holatlarini aniqlashar va bu virusning qanchalar jiddiyligidan odamlarni ogohlantirishga intilishardi. Uxan shahri tashqi dunyodan uzildi. Koronavirus birinchi bo'lib topilgan butun boshli viloyat karantinga olindi. Where the coronavirus first broke out is now going to be locked down. Millionlab odamlar Uxan shahri va Hubei viloyatidan chiqarilmadi. Mana bu ko'cha doim odamlarga to'la bo'lar edi. Hozir esa ko'cha huvullab qoldi. Ko'chaga chiqqan ham niqob bilan chiqadigan bo'ldi. Biz hammamiz infeksiya yuqishidan qo'rqib qoldik. Ko'plar dunyoga nimalar bo'layotganini aytmoqchi bo'ldi. Siz nima deb o'ylaysiz? Uxandan mustaqil xabarlarni yana qancha vaqt tarqata olaman deb o'ylaysiz? Bilmayman deb javob beradi bu kishi. Ilk xabar tarqatgan doktor o'limi butun mamlakatni g'azablantirdi. U to'g'ri ish qilgan, men unga qo'shilaman. U jasur va samimiy edi. U vaziyat haqidagi haqiqatni ko'pchilikka yetkazishga qodir bo'ldi. Umidsizlik vaqtlari ham bo'ldi. Biz juda ham qo'rqib ketdik. Tunlari uxlay olmadik, deydi bu qiz. Shifokorlar internetda dori-darmon so'rab iltimoslar qilishdi. Bemorlar esa shifoxonada joy yo'qligi uchun ortga qaytarilganlari haqida yozishdi. Ammo umid onlari ham bo'ldi. Xitoy hukumati bir necha kun ichida shifoxona barpo etdi. Odamlarni ko'mak hamda ta'minotga safarbar etdi. Mamlakat rahbarlari Uxan shahriga bordilar. Xitoy chegaralari yopildi. Karantinlar uzaytirildi. Bo'ysunmaganlar esa kuch bilan majburlandi. Rasmiy yuqish hollari kamayar ekan, shaharlar qayta ochila boshlandi. Uxan basseynining ushbu kadrlari butun dunyoga tarqaldi. Hozir esa Xitoy kichik virus o'choqlarini tezkorlik bilan bartaraf etyapti. Odamlarga eksperimental vaksinalar qilinyapti. O'ylaymanki, yaxshi bo'ladi, chunki hukumat vaksina xavfsiz deyapti, deydi bu yigit. Biz oldingi hayotimizga yana qaytdik. Endi Uxanda hayot avvalgidek tinch, deydi bu ayol. Qaytarilgan hayot tarzi bizga hayotda bo'lgan ishonchni bildiradi.